8 yil yashagan ayoli genetik tahlildan keyin erkak kishi bo'lib chiqdi. Manga er xotin murojaat qildi. Keyin biz albatta birinchi bu standart, ya'ni кариотипирование, xromosomalarni soni tekshiriladi va parallel ravishda ultratovush tekshiruvlari, o'sha jinsiy a'zolar ko'zdan kechiriladi. Biz qon tahlili natijasi chiqqanidan keyin bu oilani kutdim. Aslida man shu ayolni kutdim natijasini berishga, chunki mani hayratga soldi. Kutilmaganda ayol erkak kishi bo'lib chiqdi. Bu 46 XY edi. Boshida kelganlarida savol bergan edim man: Qanaqa bo'ldi turmush qurgungacha? Hozir tibbiy ko'rikdan o'tkazilinadi qizlar, dedim. Hayz ko'rmayotgan bo'lsangiz, shu narsalarni ginekologga kirish kerak, hayzingiz qachon kelgani so'raladi. Nima deb aytdingiz desam, aytdilar: "Hozirgi paytda manda hayz kelib turibdi, man hozir ko'rsatolmayman, shuning uchun o'tkazib yuboravering mani, manda hammasi yaxshi, hech qanaqa muammoyim yo'q", deb tibbiy ko'rikdan o'tib ketganlar. Mana bu holatda bizani taktika qanday bo'lishi mumkin? Ya'ni shu vaziyatda bo'lib turibmiz, oilaga aytishimiz kerak, lekin bunday oilalarni saqlab bo'lmaydi, chunki ularni kelajagi yo'q. A erkak kishi uchun bu ma'lumotni eshitish judayam og'ir. Shuncha yil davomida o'zini ayolini deb yurgan inson bu erkak kishi bo'lib chiqishi qanchalik og'ir.